Assalomu alaykum qadrli futbol muxlislari. Hozirgina 23 yoshliklar o'rtasidagi Osiyo Kubogi chorak finaldan o'rin olgan O'zbekiston va Iroq terma jamoalari o'rtasidagi bahs yakunlandi. Uchrashuv asosiy va qo'shimcha bo'limlari 2-2 hisobidagi jangovar durang bilan yakunlandi. Penaltilar seriyasida esa omad biz tomonda bo'ldi. Uchrashuvning 12-chi daqiqasida darvozabonimiz Abduvohid Ne'matovning qo'polligi VAR tizimi orqali qayta ko'rib chiqildi va bosh hakam darvozamiz tomon penalti belgilab, Ne'matovni maydondan chetlatdi. Belgilangan penaltini Vakar Ramazon Juma aniq amalga oshirdi. 25-chi daqiqada Jasur Jaloliddinovning jarima zarbasidan yo'llagan kuchli zarbasi darvoza ustuniga tegib maydonga qaytdi. Birinchi bo'limga qo'shib berilgan daqiqalarda Hüseyin Norçayev acayip hareketler bilen Hojimat Erkinovni top bilen ta'minladi. Rakip himoyachilari esa Erkinovni o'z jarima maydonchalari ichida yiqitishdi. Belgilangan penaltini Jasur Jaloliddinov aniq amalga oshirib, hisobni tenglashtirdi. İkinci bo'limning dastlabki daqiqalarida Hüseyin Norçayev va Hojimat Erkinovning sa'y harakatlaridan so'ng iroqlik futbolchi Hüseyin Ammar Al-Savad o'z darvozasini ishg'ol qilib qo'ydi. 68-chi daqiqada Ammar G'olib Falih Vladimir Nazarov qo'riqlayotgan darvozaga gol urib hisobni yana tenglashtirdi. 94-chi daqiqada Muhammad Qodir Hamraliyev g'alaba golini urishga yaqin kelgan edi, lekin futbolchimizning zarbasiga biroz aniqlik yetishmadi. Ekstra taymlarda ham jamoalar qanchalar urinmasin, hisob o'zgarmadi. Penaltilar seriyasida esa 3-2 hisobda vakillarimizning qo'li baland keldi. Iroqlik 2 nafar futbolchi penaltidan noaniq zarba yo'llagan bo'lsa, darvozabonimiz Vladimir Nazarov bir marta penaltini qaytardi. Yarim finalda hamyurtlarimiz ertaga bo'lib o'tadigan Yaponiya Janubiy Koreya uchrashuvi g'olibiga qarshi maydonga tushadi.